Ассалому алейкум, узрак хақынан томоша қылып тұрған ака-укалар, опа-сингелдер ва хурматли каналимиз азолари. Сіздер білен мен Шомурзаев Рамазон. Мана бүгін Шереметева аэропортыға келдік. Худа қаласа бір чырайлы видео қылышқа әрекет қыламыз. Buxorodan kelgan aviareysga ulgurmadik, to'g'risi sal ertaroq keldi. Shuning uchun Samarqanddan kelgan aviareysga ozgina qaradik, tomosha qildik va suhbat qilishga harakat qildik ozgina. To'g'risi odamlar ozgina tortinchoqroq, ko'plar kamera bilan borganimda qochib ketib qolishardi. Xullas shunday so'radim. Bilet narxlari 5 milyon, 6 milyon shunday olishgan 30 ming rublga. Muammolar yo'q. Boshqa soha bo'yicha muammolar yo'q ekan. Muammolari faqat o'sha pasportni juda ham ko'p tekshiryapti ekan. Mana hozir soat 11:30 bo'lgan bo'lsa. Soat 9 da kelib qo'ngandi. 11:35 bo'libdi. 9:00 da qo'ndi, 11:30 da chiqyapti. Ko'plar tojikistonliklar ekan. Ko'p Tojikistonga o'tib, Tojikistondan tojikistonliklar Samarqandga o'tib, Samarqanddan kelyapti ekan. Mana shular Tojikistonda grajdanlarni hammasini qo'yib yorgan. O'zbekistonliklar esa ancha payt qolib ketgan. Agar pasportni almashtirgan ekanman, o'sha uchun juda ham ko'p surishtirishlar bo'lgan, shuning uchun 11:30 gacha qolib ketdi. Hozir men oxirgi odamdan so'raganimda o'zi 5-6 ta odam qoldi dedi. Demak, hamma tugadi. Bugungi yetkazmoqchi bo'lgan ma'lumotlarimiz shu. Videolar bor, orada videolarni ko'rib, chiroyli ko'rib ketasizlar degan umiddaman. Hammaga sog'lik, salomatlik, charchamaysizlar. Uzr maskadaligim uchun, chunki maskada juda ham qattiq tekshiryapti. Yuqorida videolarda ham ko'rsataman. Uchib ketadiganlar ham juda ham ko'p, vaksina bo'yicha ma'lumotlarni juda ham ko'p olgan. Shuning uchun hammadan uzr so'rayman. Sog' bo'ling, salomat bo'ling.